Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz, mana biz hozir ofisga keldik. Biz bilamizki, shu bizning kompaniyamiz ne tolka migratsion sohasida usluga olishingiz mumkin, no oilaviy kodeksda aliment, razvod, no realtorskiy usluglarimiz bor. Mana bugun mujozimiz bilan keldik hozir ofisga. Uy olyapmiz ipotekaga, vtorichka rinkada 17%dan. Xudo xohlasa sdelkamiz ozgina cho'ziladi. Nima degani, hujjatlar kerak bo'ladi. Bugungi hujjat formulyar qilishimizda zadatak beramiz. Uy ketmaslik uchun qoidaviy qonuniy qilib zalogga berib, qo'llarni qo'yib hujjatlarni olamiz. Hozir ofisimizda biz hozir mana mijozimizni ham ko'rsam o'yin dingiz turib. Mijozimizni ham ko'rsatib qo'yamiz. Keldi hozir. Sog' bo'linglar, mana shu nomerga telefon qilib qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Uyomoqchi bo'lsangiz. Mijozimizdan chiqdik, ketyapmiz. Mijozimiz xursand. 1-2 kamida berib qo'ying endi obunachilarga. Mijozimiz xudo xolasa 1 oydan keyin hujjatlar tayyor bo'lgandan keyin uy hujjatlarini oladilar. 2 xonalik uyga 2 xonali uy egalari bo'ladilar. Mijozimiz mana bugun birga bir osh chiqib berib xudo xolasa. Ha? Damlamani qilib berib. Azizlar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.